olishga ishtiyoq bilan yonib turgan siz o'quvchilarning timsolingizda xalqimiz, vatanimizning kelajagini ko'ramiz. Bu yil siz biz uchun o'zgacha yil bo'ldi. Ushbu o'quv yildan boshlab siz Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimida yangi tashkil etilgan ixtisoslashtirilgan maktablarda ta'lim olasiz. Termizi nomli 1-sonli viloyat yosh fizik matematiklar maktab internati 32 yil faoliyat ko'rsatgan bo'lsa, mana bu yil prezidentimizning tashabbuslari bilan mana shu maktab katta yutuqlarga erishganligi uchun o'quvchilar, o'qituvchilarning ijobiy faoliyati tufayli prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimiga o'tkazildi. Prezidentimizga rahmat. Shunday yaxshi sharoitlar yaratgan ekan. Shunday yaxshi yotoq joylari bor ekan. Ovqatlari bor ekan. Hamma o'qituvchilari saralangan ekan. Men shulardan minnatdorman. 4 ta nevaram tayyorlagan edim. Shundan 2-tasi shu o'qishga kirdi. Shu yerdagi ustozlarning hammasi oliy toifali ustozlar. Agar shu ustozlaringni qo'lidan ushlab, yetagidan tutsalaring, sizlar albatta marralaringa yetasizlar. Ota-onalar farzandlarimizning kelajagiga albatta mas'ulmiz. Shu sababli ham men o'zim bankda ishlash faoliyatim bilan bir qatorda farzandlarimning har biri bilan shug'ullanaman. O'qishi, ularning ta'lim tarbiyasi, ishdan kelganimdan so'ng albatta har bir qilgan ishlari bo'yicha ular bilan kunlik jarayon olib boraman. Mana hozir men qizim shu maktabda 7 yildan buyon o'qir edilar. Bu yil Prezident agentligi maktabi tashkil etildi va o'sha maktabga o'qishga qabul qilindi. Bundan men benihoyatda xursandman, benihoyatda mamnunman. Bu yil juda quvonchimiz cheksiz. Bir o'zgacha bir shukuh, o'zgacha bir yangiliklar arafasida boshlayapmiz. Sababi maktabimiz Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimida yangidan tashkil etildi. Va bu 1-sonli Termiz shahar ixtisoslashtirilgan maktab internati nomi bilan tashkil etildi va bunga juda katta kuchli tanlov bilan 3000 ta bolalarning ichidan 456 nafar o'g'il qizlarimiz tanlab olindi. Viloyat bo'yicha 16 ta mana shunday Prezident agentligi tizimidagi maktablar tashkil etilgan bo'lsa, shundan hozir bizniki o'sha 1-sinf maktab internat hisoblanadi. Ya'ni yotoqxonada bolalar uzoq o'sha viloyatimizdagi barcha tumanlardan o'quvchilar qabul qilingan, ular yotoqxona bilan ta'minlangan va bepul 5 mahal ovqat bilan ham ta'minlanadi.